Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli televizor görüşlər. İstiqlal günlüğü xəbərlərimizi görüşənlərini qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yılğın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünyadakı gün tərtibdə olub atqan xəbərlərini huzurunuza sunuşdurmuş. Qənəmsiz diqqətlər ekranımız olsun. Virus mənbəsini təşrih haqqında Amerika ilə Xitay oturusudakı talaş tartış küçəyməkdə. Amerika Avazı'nın bugünkü haberde bildirilmişçe, Dünya Sağlık Teşkilatı mütexassisleri Xitay virüsünün mənbəsini təşkil üçün Xitayğa yetib barğan bir peyttə Amerika bilan Xitayının bu məsələ haqqındakı talaş tartışı qaytadan küçəyən. Amerika 18 yanvar Xitaydan Dünya Sağlık Teşkilatı mütexassisler qrupusunun Wuhan'daki tibbi xadimlar, dəstləbki bemarlar və təcrübəxana xadimləri bilan görüşüşkə yol quyuşğa həmdə davalaş sağlıq məlumatları və əvrişkiləri bilan təminləşkə çağırğan. Xitay vəkili bolsa təşkiliş qrupusuğa qartılğan hər qandaq siyasi bisimnin toxtutulışını tələb qılğan. Bildirilişçə Amerika Sağlık və Ammevi Mülazimət Ministerlikidəki Garrett Griggsby düşənbə günü Dünya Sağlık Teşkilatı icraiyyə komitetiga bildirgən sözüdə Xitayın Wuhan'da toplanan hayvan, adam ve muhit evreşkisi katarlık bağlıq ilmi tetkikatlardan ortaklaşışı kereklikini bildirgen. Xitay vekili bununla karşı virüsünün kilip çıkış membesini teşhürüş tetkikatı ilmiylik ki iye. O masişiş ve hemkarlıkını talep kıldı. Biz her kandak siyasi bisimle toxtuşumuz kerek diyen. Xitay taratqularının xəbərge asaslanğanda mütəxəssislər qrupusunun əzaları Wuhan'da cəmiyə bir ay turdigən. Amma bu vaxtın 20-də karantinaga ilindigən. Onlar ilmi tədqiqat orulları, doktorxana və Xuanan dəniz məhsulatları bazarını ziyarət qilishini planlaqan. Amerika Taşqı İşlər Ministri Pompeo vəzifisinin ayrılışdan burun Xitayının yuqumunu bir tərəf qilish usulunu yeni bir qıtım qatıqdan qılğan. Şundaqla Dünya Sağlık Teşkilatının Wuhan virus tədqiqat orunu bilen dünya xarakterli yuqumunun otursudaki bağlanışını uçuq və ətraflıq təşvirişke çağırgan. Pompeo 15 yanvar elan kılgan bayanatıda yana Dünya Sağlık Teşkilatı Təşviriş Grupusunun hizmetine yardım veriş üçün Amerika hükümetinin 2019 yıldaki Xitay dairelerinin təcrübəxanadaki faaliyetlerine alakadar yeni uçurlara bilen təminləşini xalaydıqanlıqını etkan. Xitay atalmış Şincan atalğısını burmulab izahlaşqa urunmaqda. 17 yanvar Xitay Akhbarat Toru'nun içki xəbərləri səhifəsində Liu Shenshen isimlik bir Xitay aktorunun Şincan yeni territoriyamı sərvəhəlik maqalısı elan qılınğan. Maqalda Şincan atalğısının payda buluş tarixi və onun istimaldaki mənalar haqqıda təhlillər yürgüzülgən. Şincan yeni territoriyamı namlıq maqala Şincan sözünün yüzəki mənisi Şincan bilen Xitayının tarixi bağınışını rəd qıldığandak, Şincanın Xitayğa təvəlliki müqarrərlik və təbiilike ege əməsək çüşənci beridu. Bu, həqiqətən mi uqum cəhətdiki xatalıq doğru digən cümlələr bilen başlanğan bulub, kişilərinin atalmış Şincan atalğısı xata çünvalğallıqı ilgiri sürülgən. Abdurun dava qilishcha Şincan degan bu nom 1876 yili va 1878 yillari Çin sulasining g'arbiy amaldori Zu Zongtang Yaqub Beyni mag'lub qilgandan keyin 1884 yili g'arbiy rayonga qo'ygan yangi ism ekan. Onun tahliliga ko'ra Şincan degan atalg'uning ma'nosi chet ellik tadqiqotchilar va boshqalar tushungandek yangi territoriya emas, balki ona tuproqning yangidan qaytarilishi, ya'ni yangidan qaytarilgan ko'ni zamin ekan. Aslida g'arbiy rayon deb atalgan Şincan bo'lsa, Xan va Tang sulolalari zamondan boshlablar Xitoyga tabi ekan. Əsərdə alğı sürülgən bütün ideya körsütülgən barlıq tırışçalıqlar Şincan degen atalğının mənası yeni teritoriya əməs, bəlkə yeniden qaytırılınğan konu zimindor degen nəzriyələni ispatlaş üçün xizmət qılğan. Halbuki tarixçılar, bulubma Uyğur ziyalileri atalmış Şincan atalğısını müstəmlikçiliknin roşen bir dəlili süpütüdə tılıq elib kilibatqan bulub, yeniden besvelinğan zimin, yeni çigra rayon, yeni işğal qılınğan tuprak degendek mənalarda çöngən həm şunda şəriləşkə adətləngən. Bu xil qarashni ilgiri surgan Germaniyadagi Uyg'ur ziyoli Farhat Muhammedi Apandi bu xususda to'xtalganda Xitoylarning navbatda Xinjiang atalg'usining ma'nosini boshqacha ta'birlar bilan izohlab, o'zlarining tajovuzchilik tarixini yoshirishga va burmulashga urinayotganligini ko'rsatib o'tgan. Xitoyning 2016 yildan buyon jazo lagerlarini ta'sis qilib, millionlab Uyg'urlar ustidan irqiy qirg'inchilik yurgizayotganligini, shuning bilan birga Uyg'urlarning tili, madaniyati, tarixi ustidan axtirorlik siyosatini yurgizayotganligi hamda bugunga kelganda mustamlakachilikning simvoli bo'lgan Xinjiang degan atalg'unimi burmulab izohlab, xalqarada xato uqum paydo qilmoqchi bo'lganligi Xitoyning kelgusiga bog'langan siyosiy g'arazlarining bir mahsuli ekan.
Bu qarashni ilgiri surgan Turkiya Hojitepa universitetining dosenti va strategiya mutaxassisi doktor Erkin Akram efendi bu vaqtda to'xtalganda, Xitoyning kelgusida Sharqiy Turkistondan ayrilib qolish andishasi sababli bu rayonni azaldan Xitoyning bir qismi qilib ko'rsatishga chamining yetishcha tirishchilik ko'rsatayotganligini eskartgan. Xitoy Sharqiy Turkistondagi kanatlarida Sochi ishxonasi qurib ta'qibni kuchaytirdi. Tangırtağ torunning 18 yanvardagi xabarda aşkarlanishicha, Xitoy Sharqiy Turkistonning har qaysi yezi kanatlarida atalmish sochi ishxonalarini ta'sis qilib, xalqni ta'qib qilish va jazolashni kuchaytirgan. Xabarda aşkarlanishicha, bultur 3-chi oyda atalmish avtonom rayonlar yuqori sud mahkamasi butun Sharqiy Turkistondagi sud mahkamalarining har bir yezi bozorlarida oz deganda birdan sud ishxonasi ta'sis qilishni o'tirga qo'ygan. Bir yildan buyon sud ishxonasi supisi barpo qilishni yeza, kanat va mahallalarda amaliyalashtirib, asosiy qatlamgacha kengaytgan. Butun Sharqiy Turkistonning har qaysi joylarida 1486 sud ishxonasi ta'sis qilingan. Xabarda ko'rsatilishicha, Kola shahrining Qo'shiriq yezidagi Guzira Yasin Sod ishxonasining Ko'li shahrli xalq sud mahkamasining sudiyasi Guzira Yasinning ismi bilan atilib, bultur 4 ayning 18 kuni rasmiy viviskaga isilgan. Xitoy sud ishxonasi Ko'lidala emas, balki butun Sharqiy Turkistonning har qaysi joylarida qurib chiqqan. Niya nahiyalik atalmish xalq sud mahkamasi butun nahiyadagi 7 yez bozor va bir ko'cha boshqarmasida sud ishxonasi ta'sis qilgan. Charchan nahiyasidagi 13 yezi bozorida mo sud ishxonasi ta'sis qilingan. Sud ishxonasi nomida qurilgan bu o'rinlar yezi aholisini yig'ilib Xitoy qonunini o'rganishga majburlagan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy rejimi 1 yildan beri Sharqiy Turkiston xalqini eng qattiq darajada kontrol qilish uchun qasdan tuhmatlarni ortish orqali dinni va milliy tuyg'uga ega kishilarni shahar yoki nahiyaga yutkab yurmasdan o'z yezi kanatlaridalar kesim chiqirib jazolagan. Mutaxassislar Xitoy sodi kelishimida Amerikaga bergan va'dasini o'rindimi dedi. Amerika bilan Xitoy o'tirsida sodi kelishimi imzolanganligi 1 yil bo'lgan bir paytda Amerika ovoz to'ri Xitoy va'dasini qanchalik amalga oshiraladi sarvahalik maqola e'lon qilgan. Amerika va Xitoy bultur 15 yanvar 1-chi bosqichlik sodi kelishimi imzolagan bo'lib, bu kelishim ikki tarafning sodi munosabatini qayta tengshab chiqqan. Xitoy kelishimiga asosan Amerikadan mol import qilishni zo'r darajada oshirganligiga va'da bergan. Mazkur kelishimga asoslanganda, Xitoy o'tgan 1 yil ichida Amerikadan 159 milliard dollar qimmatida mol import qilishga va'da bergan. Ammo Peterson davlatlik iqtisod tadqiqot markazining dokladiga asoslanganda, Xitoy bultur 11-chi oyog'icha bo'lgan oyliqda Amerikadan faqat 82 milliard dollarlik mol import qilgan bo'lib, amaliyalashish nisbati o'ttir hisob bilan 52% bo'lgan. Buning ichida energiya importi ko'rinarli tuvan bo'lib, aran 31% amaliyalashgan. Maqolada ko'rsatilishicha, bu kelishimning muvaffaqiyatli bir kelishim ekanligi haqida o'xshamagan qarashlar bo'lsa-mu, ammo Xitoyning bergan va'dalari amalga oshirmaganligi aniq ekan. Bir qism analitiklar Trump hukumatining savdo sohasining Xitoyga bo'lgan qarashini o'zgartirganligini Buning natijasida ko'plagan shirkatlarning ta'minlash zinjirida Xitoyga bog'inib qolish masalasiga qaytadan qarab chiqayotganligini bildirishgan. Ma'lum bo'lishicha, yangidan vazifa o'tkazilish oldida turgan Biden mazkur savdo kelishimini qanday bir taraf qildiganligi haqida to'xtalmagan, ammo Xitoyga davomli qattiq pozitsiyada bo'lganligini, ittifoqdoshlari bilan hamkorlikni kuchaytirib, Xitoyga qarshi birlikka kelgan siyosat tuzib chiqadiganligini bildirgan. Xitoyning yuqori darajali yig'inda Tayvanga qarata tinch bo'lishish degan so'zlari tilga olinmadi. Fransiya xalqaro radiosining bugungi xabarida bildirilishicha, Xitoyning yuqori darajali yig'inda Tayvan masalasida 4 prinsip o'tirga qo'yilgan, ammo bir davlatda ikki xil tuzum va tinch birlikka keltirish degan so'zlari tilga olinmagan. Xabarda bildirilishicha, Xitoy Kommunistik partiyasining 2021 yillik Tayvan xizmati yig'ini 17 cheslardan 18 cheslagacha Beijingda o'tkazilgan bo'lib, Xitoy siyosiy maslahat kengashining raisi Wang Yang bu yil Tayvan masalasida vaziyat o'zgartishni to'g'ri tunish, xatar angini to'g'ri tunish, o'zgartishni ilmiy to'g'ri tunish Kurash ruhini joriy qildirish qatorliq 4 prinsipni o'tirga qo'ygan. Yig'inda yana tahdid tariqasida kunsira kuchayotgan universal kuchimiz va muhim tuzilgan afzalliklarimizni Tayvan masalasini hal qilishga ishiltib, Tayvan mustaqilligini qat'iy to'sib qilish kerak deganlar ta'kidlangan.
Xinhua agentligining xabar qilishicha, yig'inda Xitoy yana Tayvan mustaqillik kuchlarining faoliyati va tashqi kuchlarning aralashishini cheklab, birlikka keltirish musobaqasini ilgari surish kerakligini, Tayvan masalasi dunyoda ko'rilib boqmagan zo'r o'zgarishlarni boshdan kechirayotganligini, bu vaziyatda Tayvan bo'g'izi keskin va murakkablikka qarab yuzlanganligini hamda yangi xirislarga duch kelganligini ta'kidlagan. Ko'zatkichilar Xitoyning Tayvan masalasida ilgari doim takrorlab kelayotgan tinch birlikka keltirish degan so'zlarning o'rniga hayva xarakterli so'zlarni almashtirganligini, bu orqali Tayvanga psixikalik hujum qilishga boshlaganligini, oxirida Tayvanga qurolli tajovuz qilish qor niyatimi yo'q degili bo'lmaydiganligini bildirishmoqda. Yerisin erkin majburiy amgekni rad qilganlar jazo lagerga qamaldi dedi. Yaqinqi oylarda ijtimoiy taratqularda majburiy amgekka aloqador sinlar ko'pligan tarqalgan bo'lib, har kuni degidek oshkorlanayotgan yangi ma'lumotlar majburiy amgekka sinayotgan Sharqiy Turkiston xalqining qanchalik qiyinchilik ostida qolganligini bildirmoqda. Yaqinda Xitoy zulmi sababli Sharqiy Turkistondan qichib chiqqan Ersin Erkinmo bu haqda yangi ma'lumotlarni oshkorlashni davomlashtirmoqda. U bugun tarqatgan sinda Sharqiy Turkistonda majburiy amgakka silingan ishchilarning bir qismining oyda $50 maosh olganligini, 3 oy ishlagandan keyin yillik to'xtamga imzo qo'yishga majburlanganligini, agar ishlashni xolamay rad qilsa, jazo lagerga qamalish bilan yoki olgan maoshini qaytarish bilan tahdid qilinganligini, jazo lagerdan majburiy amgakka yotkalganlarning maoshsiz ishlaydiganligi, har hafta faqat yakshanba kunilar uyga qaytish ruxsati berilganligini oshkorladi. Turkiyada bir kun ichida Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilar 5862 ga tushdi. 18 yanvar Turkiya Sog'liqni saqlash ministri Fahrettin Koca bir kun ichida Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilarning 5862 ga tushganligini e'lon qildi. Sog'liqni saqlash ministrining ma'lumotiga asoslanganda, Turkiyada Xitoy virusi bilan yuqumlandi deb gumon qilingan 151342 kishi tekshirilish orqali yangidan 5862 kishining yuqumlanganligi aniqlangan. Navbatda 749 kishi doktorxonada bo'lib, bir kun ichida yana 164 kishi qazo qilib, 7905 kishining salomatligi asliga kelgan. Turkiyada Xitoy virusi tarqalishga boshlagandan beri salomatligi asliga kelganlar jami 2,270,769 ga, qazo qilganlar 24,161 ga, kesili og'ir bemorlar 2,183 ga yetgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mush yerda oxirlashdi. Ertaki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobiy Alloh tashkurimiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmat tashkilotlarga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.